korxonalarning bir maromdagi faoliyati uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni mahalliylashtirish, import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni o'zimizda ishlab chiqarishga erishish iqtisodiyotimizning taraqqiyotini ta'minlovchi muhim omillardan sanaladi. Bunda har yili respublika va hududlar miqyosida o'tkazib kelinayotgan tarmoqlararo sanoat yarmarkalarining o'rni katta. Ana shunday tadbirlardan biri Olmaliq shahrida Toshkent viloyati hokimligi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Tarmoqlararo sanoat yarmarkasida jami 300 dan ortiq mahalliy ishlab chiqaruvchilar qatnashdi. Ularning 62-tasi Olmaliq kon-metallurgiya kombinati bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Mazkur tadbirkorlar tomonidan 1000 dan ortiq o'zlashtirilgan mahsulotlar namoyish etildi. Ko'rgazmada o'zimizning 7-ta yangi turdagi mahsulotlarimiz bilan ishtirok etyapmiz. Ahamiyatli jihati shundan iboratki, bu 7-ta yangi mahsulotning hammasi texnogen chiqindilardan olingan. Samarqanddagi ingichka texnogen chiqindilar saqlash omboridagi valfram metallini konsentratini ajratib olib kelib, Chirchiq shahridagi ilmiy texnologiya markazimizda valfram metallini ajratib olish imkoniyati yaratildi. 3-4 chorak 2022 yil uchun mo'ljallangan mahalliylashtirish dasturiga tushgan mahsulotlarni biz bugungi kunda 15 turini o'zlashtirib, elektron savdo portallar orqali sotishga erishdik. Hozirgi kunda 2 milliard so'mdan oshiqroq mahsulot topshirdik. 4-chorak oxirigacha bu 9 ta mahsulotni ham topshirish ko'zda tutilgan. Buni miqdori 2,5 milliard so'mda tashkil qiladi. Ahamiyatlisi, mazkur yarmarkada shatakka olish loyihasida bir qator hamkor tashkilotlar ham ishtirok etishdi. Hozirgida bu shatakka olish yangi katta korxonalari atrofidagi mana bizga o'xshagan firmalari tadbirkorlar uchun oson yo'lini yaratilgan. Bir marta bo'lmasa 2 marta, 3 marta mana imkon beriladi. Chetdan oladigan importni mahsulotlari o'zida ishlab chiqarib va sinash, importini kamaytirish. Mana shunga sharoit yaratib beradi. Biz hozir mana shu Olmaliq tog' metallurgiya kombinati bilan bizlarni o'rtamizda oldindan mana shu zavodimizni qurilishi boshlangandan biz memorandum qilganmiz. Kechagi kunda hozir 500 milliardga kelishuv imzoladik. 2021 yilda o'tkazilgan kooperatsion birjada Olmaliq kon metallurgiya kombinatining har xil uskunalarga ehtiyojini o'rganib chiqqan holda agressiv muhitlarda ishlaydigan kompozit materiallar ishlab chiqarishni O'zbekistonda birinchi bor yo'lga qo'ydik. Bu narsa ilgari Germaniyadan juda katta miqdorda juda katta pulga import qilgan bo'lsa, bugungi kunda 100% biz O'zbekistonda ishlab chiqaryapmiz. Bugungi yarmarkada ham yana yangi qo'shimcha mahsulotlarni ko'rdik. Nima talablari borligini mana shunga asosan bir 10 ga yaqin mahsulotni biz rejalashtiryapmiz. Yana qo'shimcha o'zlashtirishchi, yuqori kuchlanishli elektrodvigatellarni ishlab chiqarish bo'yicha ham hozir muzokaralarni Germaniya tomoni bilan olib bormoqda biz bugungi kunda. Yarmarka davomida mutasaddilar yoshlik bir konidagi jarayonlar bilan tanishishdi. Markaziy ta'mirlash mexanika zavodida bo'lgan mehmonlarga kombinatning mega loyihalaridan biri bo'lgan yangi mashinasozlik zavodi taqdimoti o'tkazildi. Keyingi manzil investitsion loyiha 3-chi mis boyitish fabrikasida bo'ldi. Shu o'rinda aytish lozimki, markaziy ta'mirlash mexanika zavodining o'zida ham keng ko'lamli modernizatsiya ishlari amalga oshirilib, qator zamonaviy texnologik uskunalar olib kelindi. Xususan, joriy yilning yanvar oyida mexanik yig'uv sexining kon shaxta uskunalari tayyorlash uchastkasi Germaniya davlatidan Gleason P2000 tishli frizer uskunasi, iyun oyida esa Gleason P8000 keltirilib foydalanishga topshirildi. Ustanogimiz Gleason 8000 deb nomlanadi. O'rta Osiyoda hozircha bitta. Ustanogimiz imkoniyatlari rosa keng. 3 metrdan 8 metrgacha bo'lgan har xil modeldagi biznesimizni narsaga qila olamiz. Biz buni ocha olamiz. Ustanogimizni eng qulay taraflardan bittasi bu tez ham sifatli mahsulot chiqarib bera olamiz. 0.1 mikrongacha tozalikka ega. Hozirgacha chiqargan mahsulotlarimizni Ruh zavodi, mis bo'yish fabrikasiga, mis yetish zavodlariga yetkazib berganmiz. Shuningdek, uchastkaga to'liq avtomatlashtirilgan Axiom 900 tokarli kvint kesuvchi uskunasi ham o'rnatildi. Ushbu uskuna eski dastgohlardan farqli o'laroq XZ o'qi asosidagi detallarni ham yo'nadi. O'lchami 1800 mm'dan 6000 mm diametrgacha detallarga ishlov berish bilan bir qatorda ustki qatlamni ham silliqlab, ichki va tashqi yo'nishlarni amalga oshiradi. Sifat va son kesimida
yuqori samaradorlikka ega. Ushbu yo'lovchi tokarlik uskunasi Siemens dasturi asosida ish olib boradi va detalning yuza qismiga berilgan parametrlarni bemalol chiqarib bera oladi. Gleason P2000 vertikal tish kesuvchi uskunasi esa 800 mm'dan 1200 mm diametrgacha bo'lgan detallarga ishlov berib, vaqt sarfini 2 baravarigacha qisqartiradi. Uskuna orqali mis boyitish fabrikasidagi tegirmonlar uchun val shesternalari ishlab chiqarilmoqda. Ahamiyatlisi ushbu mahsulotlar avvallari katta mablag' evaziga xorijdan keltirilgan bo'lsa, ayni vaqtda mahalliy ishlab chiqarilayotgan har bir val shesternasining narxi 5 baravar arzonga tushmoqda. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida amalga oshirib kelinayotgan mahalliylashtirish dasturining bosh ijrosi bo'lgan markaziy ta'mirlash mexanika zavodida 2022 yilda 208 milliard so'mlik 97 xil turdagi mahalliylashtirilgan mahsulotlar ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Sexda ayni kunlarda dastur doirasida 57 turdagi mahsulot ishlab chiqarilmoqda. Olmaliq metallurgiya kombinatida mahalliylashtirilgan mahsulotlarni ishlab chiqarish rejasi doirasida markaziy ta'mirlash mexanika zavodida bir necha zamonaviy texnologik ishlab chiqarish va tokerlik dastgohlari o'rnatilgan. Undan tashqari plazma kesish uskunalari o'rnatilgan. Bu dastgohlarni to'liq ishga tushirilishi kelgusida kombinatga kerakli bo'ladigan, qolaversa yangi ochilayotgan mis boyitish fabrikalariga kerak bo'ladigan ehtiyot qismlarini o'z vaqtida va sifatli ta'minlab berishiga imkoniyat yaratib beradi. Yangi o'rnatilgan dastgohlar zamonaviy texnologiya talablariga javob berib, unda ishlayotgan ishchilarning ish sharoitini yaxshilab beradi va xavfsizligini ta'minlab beradi. Umumiy quvvati 160 million tonnaga teng bo'lishi kutilayotgan yangi 3-chi sonli mis boyitish fabrikasining ishga tushirilishi bilan tog' kon uskunalariga bo'lgan talab ortadi. Yangi quvvatlarni mahalliy texnologik uskunalar, ehtiyot va butlovchi qismlar bilan to'liq ta'minlash esa ish sifatini bir necha barobarga oshirib, iqtisodiy samaradorlikni ta'minlashga xizmat qiladi. Bu kabi tarmoqlar aro sanoat yarmarkalarini o'tkazishdan asosiy maqsad mamlakatimizda eksportga mo'ljallangan va import o'rnini bosadigan raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, mahalliy xom ashyo va mineral resurslar negizida ichki va tashqi bozor talablariga javob beradigan mahsulotlarni ishlab chiqarishni rag'batlantirishdan iboratdir. Bu borada Olmaliq kon metallurgiya kombinatida ham samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, kombinatda mahalliylashtirish dasturi doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib, dastur ijrosi natijasida raqobatbardosh import o'rnini bosadigan mahsulotlar ishlab chiqarilishiga va katta miqdordagi valyuta mablag'larining tejalishiga erishilmoqda. Mahalliylashtirish dasturi ijrosini kombinatning nodir metallar va qattiq qotishmalar ishlab chiqarish bo'yicha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi misolida oladigan bo'lsak, 2022 yilning yanvar-sentyabr holatiga dastur doirasida 42 ta loyiha amalga oshirilib, 81.5 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Ta'kidlab o'tish kerakki, kombinat olimlari va mutasaddilari tomonidan olib borilgan tadqiqot va izlanishlar natijasida har yili yangi turdagi mahsulotlar olinmoqda. Jumladan, kuni kecha birlashmada yangi turdagi kompozit qotishmalar, ya'ni metal keramika mahsulotlari o'zlashtirildi. Undan sirpanma podshipniklarni tayyorlash uchun foydalaniladi. Buning uchun birlashmada temir kukuni va molibden karbidi asosidagi kompozit qotishmalar ishlab chiqarish uchastkasi tashkil etildi. Molibden karbidi asosidagi qotishmadan tayyorlangan podshipnik namunalaridan bugungi kunda birlashma sexlarida molibden ishlab chiqarish jarayonida foydalanilmoqda. Shuningdek, tayyorlangan namunalar sinov uchun kombinatning issiqlik elektr markaziga ham yuborildi. Eng asosiysi, ular uzoq muddat xizmat qiladi. Mahalliylashtirish dasturi bo'yicha yangi mahsulot turi ishlab chiqarildi. Bu podshipnik liftulkalar deymiz. Ular asosan nasoslar aylanma qismlarida, qishloq xo'jalik mexanizmlar aylanma qismlarida ishlatiladi. E'tiborlisi, kombinatda mazkur podshipnikka bir yilda o'rtacha 1500 dona ehtiyoj bo'lib, bir dona podshipnikning narxi 639 ming so'mni tashkil etmoqda. Avvallari ishlatiladigan bir dona sharikli podshipnikning narxi esa 954 500 so'm. Bu ikki podshipnikning narxini solishtirganda, bir yilda kombinat o'rtacha 473 million so'm tejashga erishadi. Aytish lozimki, korxonadagi jarayonlar birlashma to'la to'kis Olmaliq kon metallurgiya kombinati tarkibiga o'tkazilganidan so'ng ijobiy tomonga o'zgardi.
etdi. Deyarli to'xtab qolgan korxona o'tgan fursat ichida yangi texnologiyalar bilan jihozlanib, ishlab chiqarish tizimlari va ilmiy laboratoriyalar xodimlari safi malakali yosh mutaxassislar bilan to'ldirildi. Muhimi, amaliy ishlar ko'p o'tmay natija bera boshladi. Sanoat ishlab chiqarish jarayonida irini, palladiy, platina kabi nodir metallar olish yo'lga qo'yildi. Shu singari tovarlarga esa dunyo bozorida talab katta. Quvvatini oshirib borayotgan korxona bu borada imkoniyatlaridan samarali foydalanib, mo'ljaldagidan 3 barobar ko'p mahsulotni eksport qilishga erishdi. Olmaliq kom-metallurg kombinatining nodir metallar va qattiq xoshmalar ilmiy ishlab chiqarish birlashmasining 9 oylik ko'rsatkichi bo'yicha barcha ishlab chiqarish ko'rsatkichlari ortig'i bilan bajarildi. Bunda albatta oqilona boshqaruv hamda mehnat jamoasining munosib hissasi bor. Jumladan ishlab chiqarish ko'rsatkichi rejaga nisbatan 169.6% ga bajarilib, 9 oylik ko'rsatkich bo'yicha 296 milliard so'mlik tovar mahsulotlari ishlab chiqarildi. Eksport ko'rsatkichi 9 oyda rejaga nisbatan 311% ga bajarilib, umumiy 25 million dollarlik mahsulot eksport qilindi. Bu ko'rsatkich yil oxiriga 32 million dollarga yetkaz rejalashtirilmoqda. Shuningdek, mahalliylashtirish dasturi doirasida 40 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Umumiy 82 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, bu rejaga nisbatan 119% ga bajarildi. Eksportga chiqarilgan tovarlarga mahsulotlar kesimida qaraydigan bo'lsak, ularning asosiy qismi molibden 3 oksidi, molibden shtabika va brikiti, molibden metalli kabi nodir qotishmalar, shuningdek, olov bardoshli keramikalardir. Ma'lumot uchun, bu mahsulotlar asosan Niderlandiya, Estoniya, Kanada, Belarus, Qozog'iston respublikalari va Rossiya Federatsiyasining nufuzli kompaniyalariga eksport qilinmoqda. Birlashma ayni paytda mahalliy sanoat korxonalarining bunday tovarlarga bo'lgan talabini ham to'laligicha qoplashga erishmoqda.